Menga xotin topaman deb aktrisalarni ko'rsatib ustimdan kulib yuribdi. Maza qilib meni kulishyapti. Dadam gaplari rostmi? Nimaga bunday qilding? Bunga mana bu o'rgatganda. To'g'rimi? Men o'rgatganim yo'q. Opajon, o'zingiz o'rgatdingiz-ku. Majbur bo'ldim. Dadajon, o'zim neni cho'pga o'xshaysiz. Qaysi qaynota kelinni oshxonada qilib yurgan ishiga aralashadi? Nima? Men yaxshi bo'lsin deganman. Biz ayolmiz, o'zimiz bilamiz-ku. Erkak kishi ayollar ishiga aralashishi Jim. uyat. Uy ishi ayolniki bo'ladi. Kelinga ishi bilmasang uying ket debsiz. Keyin menga yig'ladi. Men bilgan bitta yo'limni o'rgatdim xolos. Nimaga